Rahmat bolam, menga moshin berding. Senga farzandlaringdan qaytsin. Hamma ota-onalarga shunaqa mashinalar nasib qilsin. Allohu akbar. Rahmat bolam. Voy duogo'y. Buyoqqa. Ha, qo'shni. Nima qilyapsan, Alijon? Nima qilyapsanlar? Ha, o'g'lim moshin подарка qilyapti. Ya, ko'ryapman, shuni imijimda topshirsa bo'lardi. Hammaga ko'z-ko'z qilib masxarabozlik qilish shart emas edi. Endi Ya, bu ko'rolmaslikdan emas, seni yaxshi ko'raman, bilasan. Hozir o'g'lingni mana shuncha dahmaza qilishga sharoit yetar. Lekin endi qurbati yetmaydigan qo'shnilar bor. Ularga jabr qilib qo'ymayapmizmi? Ya, agar menga o'g'lim shunaqa qilsa, ne betiga qaramayman, suf sanga deb yuboraman. Ya, sani bergan tarbiyangga. E, mana uni chaling. Av, ancha nevaram uxlayapti, tushuntiran unga. O'chir. Olib kir hamma narsani. Onajonimga umra ziyoratiga yo'llanma. Majnuntol, Majnuntol. Qara bor. Ha, Turg'un aka. Причёска ni qara, palmaga o'xshaydi. Obro' oldingizda o'zicha hammaga ko'z-ko'z qilib, ha? Majnuntol, ziyoratga borayotgan hammaga aytilmaydi. O'zing bilsang bo'l deydi. Hammani ham o'g'li mana bunday qilib topshira olmaydi. Shag'iga palma kallang ishlamadimi? Agar manga o'g'illarim shunday qilib topshirsa, o'g'lim kerak emas, o'zim bilsam bo'ldi, tomoshalar kerak emas derdim. Onajonimni xursand qildi. Ey onang, ya zo'r qilibsan, zo'r qilibsan. Bugun davlatim otamga ikki xonali uy sovg'a qilmoqchiman. Oching. Otajon. Yo kalam. Assalomu alaykum, aka. Nima bo'lyapsan ularga, ha? 21-asr yoshlari nima? Hamma narsani ko'z-ko'z qilib berasanlarmi? Ha, endi otam xursand bo'lsin. Otangni og'ziga osh palov, ha, qayerdan olding uyni? Tavrabbi Yangi O'zbekiston massivida remonti bor, kadastri tayyor. Shundoq kirib yashaydigan uy oldim. E, buyurmasin, e. E? E, buyursin. Lekin qara, sani videoyingni ko'rib, ana puli yo'q bechoralar ko'rsa nima qilishadi? Oson ular ham. Ha, qaysi puliga oladi bu? Ha, boshlang'ich 25-30% pulini to'laydi. Yetmagan pulini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib to'lab yuradi, amaki. E, baribir noto'g'ri qilyapsan-da, uka. Ha, nima qilaylik, amaki? E, qisib ber, otang uxlaganda oldiga sekin olib borib ber, hammaga tomosha ko'rsatishing shart emas. Otajon, sizga велик sovg'a qilmoqchiman. Endi piyoda yurmaysiz. Enangni yerga shunday qilib oddiy qilib topshirasan, xo'p? Qanday qilib topshiray, otajon? Qani оформление, qani бантик, qani odamlar ko'z-ko'z qilish uchun? Nimaga Instagramga qo'ymayapsan sen? Siz unday narsalarni xohlamaysiz deb o'ylabman. Ya, kim xohlamaydi? Hamma ota xohlaydi. Просто ko'ra olmasligimdan gapirdim ularga. Axir unday qilsam odamlar nima deydi, otajon? Yo'q, odamlar nima deydi? Ha? Odamlar nima deydi? Ha? Odamlar bilan nima ishim bor? Odamlar menga nima berdi? Odam tushmas, xor bo'ling, dada.